Душевой смеситель larimiz 250 ming so'mdan, rostdan 250 ming so'm. Pianino laqabli o'sha смеситель bo'ladi bu. Лейка lari kattagina, силиконовый шланга da tahorat uchun pistoletlari ham bor. 250 ming so'mdan. Xuddi shuni tabloli varianti, suv graduslarni ko'rsatib turadi. Bu yoqda подсветка lari bor. Ishlatayotganinglarda yonib, necha gradus suv ishlatayotganinglarni hammasini ko'rsatib turadi. Narxi 350 ming so'm. Лейка lari ABS plastikdan, kattagina bo'ladi. Шланга lari силиконовый. Xo'p, душевой смеситель larimizga ham скидка berganmiz. Narxi 135 ming so'mdan. Funksiyali лейка bo'ladi. Gusakini uzunligi 30 sm. Кухонный смеситель larimiz narxi 85 ming so'mdan qilib beramiz. Шланга lari 40 sm, o'zini komplektida chiqyapti. Раковина uchun смеситель lar 75 ming so'mdan. Лапка lari нержавейка. Plastmassa emas, sinib ketib qolmaydi. Раковина смеситель larni yaxshirog'ini so'raganlar ham, литой korpusli, high-tech deydimi buni, to'rtburchak лапка lari, качество si zo'r, og'irgina, narxi 130 ming so'mdan. Kelaverasizlar, do'konimiz Gumbaz bozor, S46 magazin. Tanish bilishinglardan ham arzon qilib beramiz.